Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar. Mana bugungi 80-li eksperimentimizga bizlarga bunday turibdi, bunday turibdi. Bu nima edi? O'zim ko'rib turibman. Nima boshqalardan? Yusufjon edi bu. Yusufjon. Yusufjon. Kanallar. Familiyamda chat. Chat emas. Uyalmayin, familiyangiz normalmi? To'xtaldim. Eldorbek. Ukamiz Abdushi yordam berdilar. Hammalaringdan like. Komentariya. Nasha kutib qolamiz. Sog' bo'ling. Sam bilan 10-10 ta komentariya yozsa majbur bezor bo'ladi. Kaftlar o'qishtirasi yaxshi ko'radi. Lekin nigar bo'lmasin bolalar. Sog' bo'ling. Davay sog' bo'linglar. Pasportini olib qo'ydi mamshaga. Kim u? O'zbekiston kelishim kerak, tojikda pasportim. Kim u? Pasportim. Pasportimdan aralashmayman unaqa ishlarga. Aralasha olmaysizmi aka? Unga ketishim kerak edi-ku. To'g'ri, bor o'zing gaplashmaysan, men bilmasam. Mamma aka pasportimni olib qo'ydi, bitta gaplashib bera olmaysizlarmi? Ko'pchilik ekansizlar-ku. Mamma aka. Ish bergan bilan O'zbekiston ketishim kerak. Mamma ko'p kurtkali bor. Yo'q, bir gapirishmi? Ha, o'zi ketishim kerak-da O'zbekistonga. Nima qilib, qo'lingda o'qi. Yana ishlayapti-da, men O'zbekistonga ketishim kerak o'zi. Biletingiz bormi? Hamma narsa olgan. Yoningizda biletingiz? Pasportimni olib qo'yganda hozir bu. Biletingiz yoningizda? Biletim qanaqada kvartiramda? O'zingizda tojikmi? Tojik. Qayerda? Bilmayman. Ketishim kerak. Bitta gaplashib ko'ringlar, iltimosda. Qancha bilasizmi? O'zbekchani biladi. Tojikistonmi, O'zbekistonmi? Tojikistonni o'zidan o'zbekchani biladi, tojikchani bilmaydi lekin. Iltimosda bitta aka. Yana ishlagin deyapti-da menga. Qarz yo'qmi? Ha? Qarz yo'qmi? Qanaqa qarz? Bilmayman kimlarga aldi. Gaplashib bering, aka. Deb o'zim. Bilmasam yordam ber, muammosi. Menda emas-ku muammo. Salom aka, aka o'zbekmisiz? Kirs. Qaras? Ha. Mana bu aka pasportimni olib qo'yganda bitta yordam bera olmaysizlarmi? Pasportni olib qo'y. Mana bu aka, ketishim kerak O'zbekistonga, o'zbekmanda. Pasportimni olib qo'ygan, biletlarni olganman, bu menga ish berganda, o'sha biletlarni olganman, kuyamanda, bu yana bitta obyekt bo'lganda deyapti. Qaysi kishi? Ha, kurtkali. Ha. Hozir jangidami? Ha. Kimmi? Menga ish berganda bu. Hozir men o'zi bilet olganman, ketishim kerak uyga. Bu pasportimni olib qo'yapti. Qachon ketishim? 4-noyabr kuni ketishim kerak-da. Sen hozir pasportni olsang, qaytara olmaydi, 10 dollar olganing qani? Tushunmadim. Sen hozir senga biz pasportni berganman, qaytara olmaydi. Kim o'zbekmi? Yo'q, tojik, o'zbekchani tushunmadim. U ming so'm senga borib aytsam, pasport zabrat. Biz hozir bir narsa qilsak kerak. Ya prosta ta gaplashib ko'ringlar, bal ko'pchiliksizlar-ku. Birdan beram, men hozir olsam o'zi kvartiraga ketib, o'zi ketaman-da shu bilan. Men 4 kundan keyin ketaman. Unda zastavada turta ishlaysan. Ha, yer remontda ishlayman-da. Hozir bu yana 1 oylik ishni aytdim. Sen nachaning? Ish berganda prosta tak. Sen nima shaytqon bilan ishlaganda? Yo'q, o'zi men ketaman deganman, hozir yana bitta yangi ishni ko'rsatyapti-da, yana shuni bo'lsang ketasan. Yo'q, men ketishim kerak, pulim kerak emas, men pasportim olishim kerak ketishim deb. Bilet olganman? Aytib ko'ringlar. Yo'q, bular bitta aytib ko'ringlar iltimosda.
Dokument berdik emas, senengizga. Men esa ketdim sizlar bilan. Yo, melisa emas, shuni o'zi bilan bitta. Bitta masdan akalar, shuni pasportni olsam ketaman. Maşallah. Rahat mı? Ben ortaklarım mı geldi? Pasport da burası. Müze, Druze. Kaç mı oldu sen Druze? Kor oyunu. Kor oyunu. Ne? Kor oyunu. Kanda oyunu. Kanda oyunu. Yok, burası. Sen kimsin? Müslüman mı? Müslümanla Jordan Bey'e otur. Jordan Bey. Yesli Abishat. Pasport abi. Yok, Abishat bu bundan qabizib. Abishat qildi, ha, Abishat qildi, degan asosimizdan chiqmadi. Uje aka men bilet olib qo'yganman o'zi. Biroq so'rash kerak uka, ishni tashlab qani ketasiz. Bo'sh. Siz yangi ishni aytasiz hozir, yangi ishni bo'lyapti. Yangi ish qanaqasiga ulguraman men bilet olgan 4-noyabrda ketishim kerak. 4-noyabrda kelasan olasan. Yo'q, to'g'rimi? Tushundingmi? Yaxshi gap. Problema kerak bo'lsa Problema kimga kerak o'zi? Bizga emas, просто biz problema kerak bo'lmasa bor qo'shilma, xo'pmi? Bor jo'na. Yaxshi gapiryapti. Tirjayman. Toshingni. Qanday toshingni? Kimsan o'zi? Men просто kimsan? Ustimonga yordam beryapman. Nima yordam beryapsan? Yordam so'radi, yordam beryapman. Nima yordam bermoqchisan? Просто birotam berib qo'y deb o'tirdim. Bermayman. Nega? Bermayman. Qanaqa bo'lyapti biz bu yerda? Nima dedi shu? Nima dedi? Ish rosta olib qo'ydi dedi. Rosta olib qo'ydim bo'lmasa. Bor, ishlay dedi. Bor, senam ish. Maladesh, xayrlansizlar. Assalomu alaykum. Kırgızstan'a. Ha? Kırgızstan. Kırgızstan? Maladeyiz, davay. Ortadayla yordam yer adım yoğmadı. Salam neydi? Hake uzmayı mısınız? Evet, buyurun. Uzay mısınız? Hakele bitti yordam yeri var. Ne dedim olsun? Yardım çekti. Ama bu kuk, ben beri kuk. Anakalı var ki, o şeyin de pasportumla okuydu. Uzbekistan geçişim kereydi. Ama bu telefonla gaplaş yaptı. Ben bu kurmaksız mı sami? Üç kişimiz o, azı. Ne gidiyor? Ketishim kerak, yana bitta yangi ishni bo'lgan deyapti, bilmaysiz menga. Yana bitta yangi ishni bo'lsa, keyin O'zbekistonga o'tib, biletni oldin so'rash kerak edi deyapti. Pasportim o'zimda edi. Bugun shunaqa deyapti. Nega berdingiz pasportni? O'zi olib qo'yapti. Qachon bo'lasan ketasan, biletga kirishimga to'g'ri kelyapti. Men o'sha 4-noyabrda ketishim kerak edi O'zbekistonga. Turkiyaga ketayotgan bo'lardim. Bitta gaplashib ko'ringlar, iltimos. O'zbekiston qayerdansiz? Namangan. Men Samarqandliman. Yordam beraman, aka, iltimos. Bizga qilsa O'zbekistonga aytasiz. Nima deb turibsiz? Prosta nima, naqa deb aniq ko'raylik. Aray, voy, biz chaqirdik. Naqa bu? Naqa bu ketadi, dokumentlarimiz bitib qoldi. Sizlarga qo'ldim. Yo'q, registratsiyalarim yo'q-da, dadasi. Ketishim kerak. Ketasan, ketasan, ketishim kerak. Yo'q, men faqat yozmay registratsiyalarim yo'q-da, dadasi. Ketishim kerak. Ketasan, ketasan, ketishim kerak. Yo, men taksi bilan. Yordam bera olmaysizmi, aka? Bir ta biletni chaqirib olib kelib turibman. Rahmat. Assalomu alaykum, sir. O'zbekcha bilasizmi? Yaxshimisiz, kimsiz? Aka yaqinda ishga kelgandim, bittasi bola bo'lib ishni normalniy dedi. Ishni ko'rdim, вообще ma'qul kelmaydi. Pasportlar berganda registratsiya nimaga? Endi o'zi so'rasam bermayapti, boshqa yerga o'tmoqchimi? Shunchaki biroz gaplash iloji bor. Ketiring. Qayerdasiz, bro? Samarqand qayerda? Qo'ydi. Братан, скажу одну вещь, короче, хочешь, дай паспорт, хочешь, не дай, сам знаешь. Это паспорт сохраняется, просто тебе будет на судимый. Ты вот не имеешь права чужой паспорт, чтобы забрать себе, оставлять. Он может идти, вот полиция, может сказать полиция, да? Да пускай полиция идет, вот полиция. Нет, вот это ты не имеешь права, ты просто не имеешь права. Если вы вместе работали, да, разберитесь, паспорт просто не храни.
Я вижу, ты нормальный парень, да, вот, разбери сам. Ну, он сейчас только что сказал, он не работал. Я не хочу с тобой там еще много. Он мне сейчас подошел, сказал, чтобы он не, все, работал. Я не работал, короче, он не дает паспорт. Это вопрос не решаю. Ну, решайте сами. Спасибо, брат. Давай. Спасибо. Хочешь, да, хочешь, не дай, короче, сам знаешь. Парень, может, будет нормально. Молодец, молодец. Где у нас камера? Вот камера у нас. Это социальный эксперимент. Молодец, брат. От души. Это... Ассаламу алейкум. Брат, узбек месяц? Узбек месяц? Нет, туризм. А узбек месяц у нас? Короче, я болады, что я плачу между вами. Я там еще келдем, бір хафтаем бүгін ее. Ишке айтшуды, иш вақтыны, италеп 9-9 кешкурен 8 гечерді ішті, 7 гечерді ішті. Оза италеп 8-9 кешкурен 9 гечерді ішті бұдатты. Ишлеме еміндіп, кетаман десем, ен паспортымның ерішіме ақты. Шашке, бір ауыз гепті, что есть тілі ажы болады? Енгаш, милиция қалай чалсам, милиция келеп, енгаш. Рус. Через милиция жетчелесіне. Документ алып көр десек, милиция майлы, оша милицияға ем гапрышты керекті. Штраф милицияға ем гапрышты білші керек. Кім сол? Хазір тем болып, мен хазір немалар бояпты, рус тілден экзаменлер бояпты, неме бояпты. Тіл білмесе, немеге келдіңдер, олар ам немеге болса, яна қиын болады. Өзіңе сөйлешмей, бересіз не болды? Жардан бере алмайсыздар, а? Кәттекен рахмет. Qapolga qamin ana nesa. Yo'q, qapolga ham yo'q, sog' bo'ling. Eksal eksperiment o'tkazyapti, dedi. Ko'rsa, yordam beradimi, yo'q, shuni bilmoqchi. Qanaqadir narsani yomonlashni niyatimiz yo'q. Bizni qanchalik mehr-oqibatligimizni ko'rsatish maqsadida bu videoni chiqardik. Keyingi videolarimizda kutib qolamiz. Sog' bo'linglar. I'm fucking up some poppin' blues, man, I feel it's like a rock star. All my brothers got the gas and